Assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar. Surxondaryo viloyati Termiz shahridan Umidjon. Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchangi biznes bilan shug'ullanaman. Do'stlar, akalar, opalar, ukalar, singillarim bo'lsa kerak bitta ikkita. Mana shu biznesni boshlaganimda mana shu 2020-yil 7-yanvar kuni edi. Bugungi tushlar avgustda 8-avgust kuni. Fevral, mart, aprel, may, iyun, iyul, avgust. 7 oy muddat o'tdi mana shu bugun. Chuvachang biznesini boshlaganimga. Chuvachangga qiziqqanim ancha vaqt bo'lgan. Biznesni boshlaganimga. Bu biznesni men Koreyaga ketmasdan shu ishni qilganman. Koreyaga berilgan pulni qaytarib olib, shu o'zimga ishonch hosil qilganman. Koreyada topadigan pulimni, o'sha Koreyaga tikadigan pulimni shunga tiksam, Koreyadan ziyod pul topaman deb. Ya'ni chuvalchangdan, chuvalchang sotib olib, shu biznes chuvalchang boqib, begomiz ishlab chiqarib, chuvalchang ko'paytirib, chuvalchang sotib, Koreyadan topadigan pulimdan ziyod pul topishimga ishonch komil qilganligim uchun shu biznesni boshlaganman. Mana bugun 7 oy 1 kun bo'pti. Bugun kecha ertalab ertalab soat 8 da kelganman. Toshkentdan oxirga qaytdik. Oxirgi safarimiz, agar bundan oldingi videolarni ko'rganlar biladi, Buxoro, Samarqand, Qo'qon shahri vodiyda bo'lgan. Xullas, nima demoqchiman bu gapim bilan? Mana shu biznesda izidan meni o'zi oldimga qo'ygan maqsadimdan 4 ta maqsadim bor. Shundan birinchisini bugun erishdim. Kecha erishdim. Kecha charchog'im borligi uchun video qo'ymadim. Bugun video qilyapman. 4 ta asosiy narsa nima? Birinchisi ota-onamni hajga jo'natish. Ikkinchisi uylanib to'y qilish. Uchinchisi o'zimga vatan, uy qurib chiroyli yashaydigan o'zim uchun vatan qurib qilish. To'rtinchisi Malibu olaman degan niyatim bor edi, bir videom bor. Agar oldinroqqa chiqsalaring, nasib bo'lsa avgust oyida Malibu olaman, Malibu minaman. Mana shu chuvalchangning izidan Malibu minaman deb aytgan videom bor. Malibuga hozir ham imkoniyat yetadi. Faqat hozir Malibu o'rganim yo'q, Malibu minganim yo'q. 5 gektar joyga hujjat qilganmiz, xudo xolasa bobamiz, hokim bobamiz bitta pechat qo'yib berishlari kerak. Hozir Toshkentdalar, nasib bo'lsa kelsalar, xudo xolasa bitta pechatini olsak 5 gektar hal. 5 gektar hal bo'lgandan keyin o'sha joyni bir chekkasidan kichikroq qilib uy qurib o'zimiz uchun vatan qilamiz. O'sha yerda ishxona ham adilni uy quriladi, o'rab olib 5 gektar bo'lishi kerak. Mana bugun kecha Tracker avtomashinasini avtosalondan chiqardik ertalab. To'lovini qilgandik, avtomobilni chiqardik. Mana minib yuribmiz, xudoga shukr. Allohga ming qatlar shukr. Mana shu chuvalchangni izidan, chuvalchangni pulidan mana Tracker mindik. Tracker avtomashinasi mana yuribmiz mana mashina. Endi qanday ko'rinadi bilmasam. Muxtorjon, shogirdimiz. Xullas, mana bugun mashinada oldik. Allohga ming qatlar shukr. Yegan pulimiz halol ekan. Mana mashinaga yetdik. 7 oyda shu natijaga erishdik. Undan tashqari ham pul bor uyda. Endi u uydagi pul, uydagi pulda. Misol uchun buni bir narsa qirib chiqarsa bo'ladi, pulni ko'rsatib, mana pul deb video qilish noto'g'ri narsa. Nasib bo'lsa 5 gektarni xudo xolasa olsak, natijalarni ko'rasizlar. Nima demoqchiman? Odamzod harakat qilsa, bir narsaga yuragi bilan intilib harakat qilsa bir narsa bo'lar ekan. Bo'ladi, o'zi oldindan o'z qonun qoidasi bor, men chiqargan qonun qoida emas. Hayot qonuni. Mana shu chuvalchangga shunchalik mehr beribmiz. Xullas, mana Allohga shukr, natijasini erishyapmiz. Chuvalchang boqish qiyin narsa emas. Chuvalchang bir marta, misol uchun, boshida olgan paytingiz go'ngini bir tagida go'ngini yuvib, tozalab, ya'ni pora nurini yuvib, tozalab ustiga chuvalchangga oyib yuborsangiz, bir kunga ikki mahal hozirgi ob havoga, avgust oyidagi ob havoga bir kunga ikki mahal suv beriladi. O'sha avgust 20-sidan salqin tashlaydi, keyin kuniga bir mahal suv beriladi. Misol uchun
10 milyon sum bilan misol uchun ish boshlasangiz, 10 milyon sum bilan ish boshlasangiz, 4 oydan keyin 100 milyon bo'ladi. Shuni qanaqadir bir ma'lumini qanchasindir sotib, qolganini yana ko'paytirsangiz bo'ladi. Chuvalchangda hayotingiz davomida bir marta chuvalchang sotib olasiz. O'sha chuvalchang sizga bir umr xizmat qiladi. Sizga xizmat qiladi, sizdan keyin farzandlaringizga, farzandlaringizdan keyin nevaralaringizga o'tib ketaveradi. Biznes zo'r biznes. Men mana shu birovdan qarz olmasdan, birovdan bir qarz bo'lmasdan mana mashinam menda, Tracker. Nasib bo'lsa, Xudo xolasa 5 gektarni qurib olsak, Xudo xolasa, hamma narsani to'g'irlab olsak, to'ylarni o'tkazib olsak, niyatlarimiz o'tkazib olsak. Undan ham yaxshi mashinalarni bilamiz. Ona tamizda, ayajonimda, darajonimda nasib bo'lsa. 2 yildan keyin daramiz 63 yoshga, ya'ni payg'ambar yoshiga yetadilar. Daramiz payg'ambar yoshiga yetsalar, shu paytlar, shu paytgacha nasib bo'lsa. Daramizda, ayajonimda, darajonimda hajga jo'natib olsam, meni oldimdagi 4 hozirgi bosqichda 4 ta maqsadim bor. Shundan bittasiga mana erishdim. Xullas, nima demoqchiman? Natija zo'r. Natijani, agar natijani ko'rmoqchi bo'lsalar, bu videoni endi ko'rayotganlar, boshidagi videolarni ko'rmagan odamlar bo'lsa, shuni tashu proinomda kanalimdagi YouTube'dagi Umid Termiz kanalini boshrog'iga o'tsalaringiz, boshidagi videolarni ko'rsalaringiz, qanday holatda bo'lgan, mana hozirgi qaysi holatga yetib keldi, hammasi haqida ma'lumot. Ish zo'r. Faqat ishlash kerak. Allohga ming qatla shukr, bundan bunday misol uchun biznes men bilmadim, boshqa biznes ko'rganim yo'q. Men yoshlikdan biznes qilamiz, soha bo'yicha ishlaymiz. Shunday demoqchiman. Xullas, qilish kerak, ishlash kerak. Bu ikkilanib yurganlar uchun men o'z avgust oyida va'da qilgandim, mashina olaman deb. Mana bugun mashinaga erishdik. Allohga ming qatla shukr. Mana mashina. Menimcha biladi bu hamma bu mashinani ko'rsatish shartimiz, qanaqa mashina nomini aytsa bo'ldi. Kechkina turmaymiz. Boramiz. Xullas shunaqa, Surxondaryo viloyati Termiz shahridan Umidjon, Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchangi, ya'ni pul bo'yicha. Sog' bo'lamiz, salomat bo'lamiz. Ha, bayaki Buxoro, Samarqand, Vodiyda qilgan ishlar. Men dara qilgan ishlarini. Ha, menman. Video qilib beraman deganman. Tahrirlab beraman deganman. Tahrirlab beraman albatta. Ozgina charchog'imiz bor. Boshlar joyiga tushsa, qanaqa natijaga erishishlari, qanaqa bo'lishlarini hammasini video qilib beraman. Surxondaryo viloyati Termiz shahridan Umidjon. Sog' bo'lamiz.